Bu videoda Kırgızistan, Tojikiston ve Uzbekiston, Kazakistan'dan uçadigan reyslarni atmeni bo'lganlari haqidagi ma'lumotlarni Uzbekiston ve SNG bo'yicha hamma reyslarini to'xtatdi. Bu 5 aprelgacha. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilar, bizni uzoq yaqindan kuzatayotgan do'stlar. Demak, yaxshi mi, yomon mi xabarlarni hammasini mana shu yurtdoshlarimizga yetkazib qo'yapmiz. Kuni kecha mana ko'rdingizlar, Rossiya kelayotgan insonlar uchun qanaqa videolarni olib kirmaslik va umuman aloqasi yo'q bo'lgan narsalar haqida o'tgan videomda xabar berdim. Va bugungi beradigan xabarlarim ham nima deydi, yomon xabarlardan desak ham bo'ladi. Bu videoni bittadan like tugmachasini bosib qo'yinglar va o'zlaringiz tanishlaringizga ham jo'natinglar. Bu videoda Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston, Qozog'istondan uchadigan reyslarni atmeni bo'lganlari haqidagi ma'lumotlarni beraman. Kimda kim balkim bilet olgandir yo boshqa qilgandir. Shuning uchun bugun 70 ga yaqin reyslarni atmen bo'lganini masalaga aytib, ro'yxati bilan tuzib beraman bugun, demak do'stlar. Demak, Volgograd, Farg'ona, Volgograd S7 kompaniyasiniki atmen bo'ldi. Irkutsk, Namangan S7 atmen bo'ldi. Demak, Irkutsk, Samarqand, Irkutsk, Farg'ona, Yekaterinburg, Farg'ona, Kazan, Farg'ona, Kemerovo, Farg'ona, Krasnodar, Urganch, Krasnodar, Farg'ona, Krasnoyarsk, Fergana, Moskva, Buxoro, Moskva, Qarshi, Moskva, Navoiy, Moskva, Samarqand, Moskva, Toshkent, Moskva, Urganch, Nijniy Novgorod, Urganch, Nijniy Novgorod, Fergana, Novosibirsk, Buxoro, Novosibirsk, Qarshi, Novosibirsk, Navoiy, Novosibirsk, Namangan, Novosibirsk, Samarqand, Novosibirsk, Toshkent, Novosibirsk, Fergana, Novosibirsk, Samara, Urganch, Samara, Farg'ona, Sankt-Peterburg, Urganch, Sankt-Peterburg, Farg'ona, Ufa, Urganch shaharlariga S7 kompaniyalari o'zlarini aviaqatnovlarini bekor qildilar. Xo'sh, demak, endi Tojikistonga keladigan bo'lsak, qaysi reysda atmina bo'lgan? Volgograd, Bokhtar, Volgograd S7 kompaniyasini atmin bo'lgan, Volgograd, Dushanbe S7 atmin bo'lgan, Volgograd, Xo'jand atmin bo'lgan. Demak, Voronej, Xo'jand, Voronej atmin bo'lgan. Kemerovo, Dushanbe, Kemerovo, Kemerovo, Xo'jand, Kemerovo, Moskva, Urganch, Xo'jand atmeni bo'lgan. Demak, Nijniy Novgorod, Xo'jand atmen, Novosibirsk, Bokhtar, Novosibirsk, Dushanbe, Novosibirsk, Xo'jand, yana bu marta Omsk, Bokhtar va Saratov, Xo'jand reyslari atmeni bo'lgan. Qozog'istondan atmen bo'lgan reyslar, demak, Omsk, Pavlodar, Omsk atmen bo'lgan, Novosibirsk, Nursulton poytaxtga atmen bo'lgan. Demak, Kiprdan desak, Moskva, Ankara va Moskva, Pafos atmen bo'lgan. Kirgiziyadan Novosibirsk, Osh, Novosibirsk, Vladivostokdan Osh, Moskva, Osh, Volgograd, Osh, Polsha, yana Krasnoyarsk, Osh, Nijniy Novgorod, Osh va Novosibirsk, Irkutsk, Moskva va Novosibirsk Issyk-Kul reyslari atmeni bo'lgan. Shuni o'rinda aytib o'taman do'stlar, hech qanaqa panika yoki bo'lmasam juda ham kuchli xavotirga o'rin yo'q. Kimdaki mana shu S7 kompaniyalari orqali uchmoqchi bo'lganlar, uje bilet olib bo'lganlar bo'lsa, bilet olgan aviakassalaringizga yoki onlayn olgan bo'lsalaringiz kompaniyalarga murojaat qilishlaringiz mumkin va mana shu biletlarni pullarini qaytarib olish va boshqa reyslarga o'zgartirishlaringiz mumkin. Atmen bo'lgan reyslarni hammasi, hamma atmen bo'lgan reyslarni S7 kompaniyasidan atmen qilingan. Boshqa Airflot, UTR, UZR va Rossiya, bundan tashqari O'zbekiston havo yo'llari, Samon Air va Qirg'iziston, Qozog'istonning ham maxsus o'sha kompaniyalaridagi reyslari amalga oshirilyapti. Faqatgina S7 butun O'zbekiston va SNG bo'yicha hamma reyslarini to'xtatdi. Bu 5 aprelgacha. Bu 5 martdan 5 aprelgacha bir oy davomida o'sha mana shu S7 kompaniyasining reyslari vaqtinchalik to'xtatiladi. Shu o'rinda mana shu ma'lumotlarga tayangan holda o'zlaringiz tanishlaringiz, do'stlaringiz bo'lsa, bemalol videoga tarqatib qo'yib, nima deydi, kimda-kim S7 kompaniyasidan olgan bo'lsa, biletlarni bo'lishib qo'yishlaringiz mumkin bo'ladi, do'stlar. O'zlaringiz ehtiyot qilasizlar, kanalimizni kuzatishda davom eting, like tugmachasini bosib qo'ying va nima deydi, tanishlaringizga bildirib qo'yinglar mana shu reyslarni atmen bo'lganligi haqida, yana aeroportlarga borib turib, nima deydi, xavotirga yoki panikaga tushib qolmishlarini oldini olgan bo'lasiz, do'stlar.
Xudo xolasa yana ertaga soat 1:00 da qiziqarli ma'lumotlarni chiqaramiz. Kanalimizni kuzatishda davom etaverasizlar.